Hammaga xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilar. Anora Market kelganmiz. Elobodni ro'parasiga joylashgan Anora savdo markazi. Anora savdo markazida ham bizni archa qurt mahsulotlarimizni hamma assortimenti, bizni qurtlarimiz bor. Do'konga kirishinglar bilan chap qo'lda sizlarni bizni ukamiz qarshi oladi. Yangicha uslub, yangicha dizayn, yangicha mahsulot. Xudo xohlasa, mahsulotlarimizni hamma assortimenti olishinglar mumkin. Do'konda ham импортный mahsulotlar, chet el davlatdan olib keladigan оригинальный tovarlar bor. Оригинальный shkantlar bor bu yoqda. Narxlar o'ta нереально arzon narxida. Yakov kofelari 85 ming so'm aksiyada. Bu assortimenti, bu yoqda har xil assortimenti shirinliklar. Bu yoqda тушёнка lar, har xil molekular. Do'konda hammani kutib qolamiz.